Juda juda qadim zamon, yuz berib bir xatomiz, tong otmasdan Odam ato shoshib ovga ketardi. Momo esa chaylasida otamizni kutardi. Faqatgina o'zini sizlab, boshqalarni sensirab yashar edi quv shayton ham shu atrofda tentirab. Odam ato tongda yana yumushiga yo'l oldi. Omad tilab Momo Havo chaylada yolg'iz qoldi. O'ltirdi, hech kimsa yo'q na o'ngi na so'lida. Paydo bo'ldi shayton birdan, bolachasi qo'lida. Salom berdi quyuq-quyuq. Ta'zim qildi jilpanglab. "Sadag'angiz ketay, momo, siz chiroysiz olamga. Bir soatlik ishim chiqdi, qarab turing bolamga." Momo Havo hayotida bo'lmagan hech bunday hol. O'ylay-o'ylay javob qildi: "Mayliga, qoldira qol." Odam ato qaytdi bir vaqt ko'nglini xushlagancha, kattakon bir toshbaqaning bo'ynidan ushlagancha. Qarasaki, turar shayton, bor shoxi yu tuyog'i. Qanday holga tushdi sho'rlik, tushunarli buyog'i. Osmon qolib zaminda ham yo'liqdi shul baloga. Tilidagi bor zahrini sochdi Momo Havoga. "Bu o'sha-ku fitna bilan arshda bizni xor qilgan. Bu o'sha-ku ikkimizni toshbaqaga zor qilgan." Odam ato shaytonchani la'nat bilan bo'ktirdi. Oyoq qo'lini bog'lab, so'ngra cho'ng dengizga cho'ktirdi. Chidash berdi Momo Havo uning barcha doviga. Tongda turib Odam ato ketdi yana oviga. Paydo bo'ldi shayton yana Momo Havo qoshida. Bir qo'lida bolasi bor, bir qo'lida qog'ozi. Shayton endi she'r o'qirdi, g'oyat shirin ovozi. Shayton oxiridan oldi-yu, dedi Momo Havoga: "Tezda qaytib keladirman, ishim bitgan aytarli. Siz bolamga qarab turing, yarim soat yetarli." Odam ato ovdan qaytdi yetaklab bir buzoqni. Boqsa, ahvoli yana o'sha. Shaytonchani tiriklayin o'tda yoqib yubordi. Ana endi qutuldik deb tinchlandilar, ko'ngil to'q. Hali sahar qushchalari uyg'onmasdan pitirlab, birdan chayla qamishlari qoldi shitir-shitirlab. Shayton vachcha turar chayla yonida. Bu jahoniy o'yin endi cho'qqisiga yetgandi. Tong otmasdan bolasini shayton tashlab ketgandi. O'rmonlardan yong'oq terdi, ezdi, yanchdi, yog' qildi, yerni o'yib o'choq qildi, o'tinni ham tog' qildi. Bu safar u na cho'ktirdi, na kulini sovurdi, shaytonchani to'g'rab, to'g'rab qozonida qovurdi. Endi qaytib kelmasin deb qarg'ab, so'kib beayov nonushtagi shayton go'shtini paqqos tushirdi ikkov. Kelib chayla qarshisiga so'z boshlab qoldi shayton: "Qovurdog'ing hazm bo'lg'ay. Men hammasini bilgandim. Shaytonchamni yeb bitirding, shuni orzu qilgandim. O'yladingki, u yo'q bo'lsa, men chorasiz qolgayman. Men-chi, uning kulidan ham shayton yasay olgayman. Alloh mendan yuz o'girdi, na osmon, na yermasman. Men g'alaba qildim oxir, kirdim endi qoningga." Shundan buyon o'tdi qancha yillar, kecha kunduzlar. Ko'rdik qancha shaytonlikni, qancha shayton insonni. Chiqarolmay ovoramiz qonimizdan shaytonni.